bolalar qo'shiqlaridan suyish qo'shiqlari erkalamalar suyish qo'shiqlarida xalqning o'z farzandlariga beqiyos mehri aks etadi suyish qo'shiqlari badihalar tarzida xalq og'zaki poetik ijodi mulkiga qo'shilib boraveradi shuning uchun suyish qo'shiqlari ham allalar va aytim olqishlar kabi ko'p variantlilikka ega erkalama va ovutmachoqlar suyish qo'shiqlarining asosini tashkil etadi erkalamalar ko'proq kattalarning kayfiyati bolaga bo'lgan kuchli mehridan yuzaga kelib ha do'rsa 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 ha lo'tti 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 ha kishta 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 singari taqlidiy va so'qma so'zlar tizimidan iborat an'anaviy qolipga aylangan satrlar bilan boshlanadi erkalamalarning qator namunalari bolaning aynan 3 yoshgacha bo'lgan davriga mo'ljallanganidan dalolat beradi sababi shu yoshdagi bolalar vaznining yengilligi ularni havolata havolata ko'tarib tushirish ya'ni shunday erkalatish o'ng'ayligidir ha do'rsa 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 otasi bozorga borsa go'shtni birinchi keltirsa onasi pazanda bo'lsa bolasi xo'randa bo'lsa erkalama xuddi shu harakatga mos ohang va xush kayfiyat bilan aytiladi hamda kichkintoylarni sog'lom katta qilish orzulari yetakchilik qiladi